Abbas to'rida, yigitlarning zo'rida o'tiribdilar to'rida, kelinni orqasida yonib turgan, bo'ydoqligidan tanib turgan, adir tagiga borib kelgan Zuhrohani o'zi bilan olib kelgan, kechamiz sultoni qaddi qomati kelishgan, qizlar rosa havas qilib qarashgan, Nur Muhammad to'raga atalgan original so'g'im aytamiz, ketdi. Yeah.
turadigan, yo'llar yurganda yo'l basmaga dam beradigan, ichgan istiqimizlarim, o'zimi to'yda turgan paraga toza qirg'izlarim, qirg'iz yigitlari juran salom etamiz, ketdi. شرن شرن ayollarga dasturxonchi ayollarga qo'ldari xon jambillarga menga hayron kampirlarga toqqa uchgan birgandarga puldirsa katta tashagan jo'ra yigitlarga bellarida beldamchiga ey gapni katta katta der Oxin Boboyev kimishdan chiqqan zo'r bloger Murodjon degan tasvirchimizga chaqqon qo'llari to'lganga bastalagan bastakor boburjonga chaqqon qo'li qolganga menga tinmay baraban zo'r chorgan yigitchaga xullas hamma hammaga shahning behrma go'zal chechagi keng hovliga kelinchagi Zuhra Poshshoni salomlari kelin Bye.
يا رب.